Rossiyaga faqat o'qish uchun borganlar tushunadi. Ketdik shu darsdan chiqib shu ishga boramiz. Men o'qishga kelganman, necha marta aytay, dars bo'lib davom etdi. Abish, qo'rqib ketman. Ish topdim, kuniga 5000 rubl berarkan. Men senga necha marta aytishim kerak? 10000 rubl pul bersam ishlamayman. Men berasanmi? O'qishga kelganman. Yo'q, yo'q, ishlamayman. Jo'ra-jo'. Kissamga bir so'm pul qolmadi, boka. Men bir narsani tushunmayman. Uylay agar xato qilma. Rossiyaga o'qishga emas, ishlashga kelganman. Ishlashga kelganman, o'qimayman. O'qimayman. Sizga pul kerak. Ha, ish kerak. Mana sizga pul. Ana sumgacha, ana ikki. Sen qutoqlarning ministerga qarab boraysiz. Yo'q, ustingga gapir. Suring berdi. Bo'lmaydi, o'zlar bacham yo'qishdan to'lgan. Bo'l, rassang ishga qolmasin deb so'qqan qildilar. Dada, men o'qishga kelganman. Pul yuboring, tez yuboring dada.